Agar chin tahorat tasbehimiz bo'lmasa, Alloh taolo qo'limizni tasbeh qilib qo'yibdi. Ana subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, la ilaha illalloh desa, mana yuragimiz og'risa, boradi, bunday apparatni taqadida yuragimizni ko'rsatadi apparat. Yuraging og'ribdi, validol ichgin deydi. Jigarimizni ham ko'rsatyapti. Bunday apparat bor, ko'rsatadi. Jigaring shishibdi, essensial ichgin deydi. Lekin shunday kun bo'ladi, bugun qalbim qop qora deymiz. Qalbimga hech narsa sig'mayapti deymiz. Qalbimizni ko'rsatadigan apparat ham yo'q, dori ham yo'q. Qalbimizni jilovlantiradigan narsa bu tasbeh. Ishonmasangiz sinab ko'ring, tasbehni ko'p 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 aytsangiz, hech kim bilan ishingiz bo'lmay qoladi. G'iybat, sifat, hech kim bilan hech narsani ishi bo'lmay qoladi. Hali bir odam vafot etibdi-da. Vafot etsa, u dunyoga boribdi-da, o'sha nomai amoli taroziga qo'yilibdi. Taroziga qo'yilsa, boyagi tasbehdagi bitta subhanalloh yetishmabdi hali odamga. Keyin Alloh taolo o'sha yerga ham insonlarga qarashar ekanda, hali odamga aytibdi, bor debdi. Bitta subhanalloh topib kelsang, seni jannatga kirgizaman deb. Agar subhanalloh topolmasang, seni do'zaxga uloqtiraman deb. Qiyomat qoyim, hamma o'zi bilan o'zi. Hali odam izlab izlab o'zini otasini topdi. Otajon, meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgansiz, meni katta qilgansiz, uylantirgansiz. Mana nomai amalim taroziga qo'yildi. Menga bitta subhanalloh yetishmayapti. Otajon, bering desa, a bolama, o'zim ko'p gunoh qilganman, senga subhanalloh berolmayman debdi. Hali odam yana odamlarni ichidan izlab izlab o'zini onasini topibdi. Onajon debdi. Nomai amalim taroziga qo'yildi. Menga bitta subhanalloh yetishmayapti. Berib turing desa, a bolama, o'zim savob oqtarib yuribman. Men senga subhanalloh berolmayman debdi. Hali odam yana odamlarni ichidan izlab izlab o'zini barvasta o'g'illarini topdi. O'g'illarim, sizlarni dunyoga kelishlaringga sababchi bo'lganman. Boqqanman, uylantirganman. Mana hozir otalaring do'zaxga qulayman deb turibdi. Menga bitta subhanalloh beringlar desa, hali bolalari shunday qarabdi, otajon, subhanalloh nima u debdi. Bolamizga o'rgatmaymiz-ku masalan. Ba'zimiz o'zimiz ham bilmaymiz. Otajon, bizga subhanalloh yo'q, o'rgatmagansiz, subhanalloh berolmaymiz, bizda yo'q debdi. Hali odam noiloj, onasi bermabdi, otasi bermabdi, barvasta o'g'illari bermabdi. Noiloj kelib jahannamga, do'zaxga endi o'zini tashlayman desa, qiz farzandi chiqib kelib shunday do'zaxga parda bo'libdi. Otajon, qayerga ketyapsiz debdi. Ah qizim, nomai amalim taroziga qo'yildi. Menga bitta subhanalloh yetishmadi. Otamdan so'radim, bermadi. Onamdan so'radim, bermadi. Barvasta akalaringdan so'radim, bermadi. Nima uchun mendan so'ramadingiz, otajon debdi. Ah qizim, sen bir ojiza bo'lsang, sendan qanday qilib so'rayman debdi. Hali qiz shunday yerga o'tirib Allohga iltijo qilibdi. Ey Robbim, mani joyim qayer debdi. Hali qiz 5 mahal namozini o'qigan, Ramazonda ro'zasini tutgan, erini rozichiligini olgan qiz bo'ladi ekan. Allohdan nido kelibdi, seni joying jannat debdi. Hali qiz yana o'tirib iltijo qilibdi. Ey Robbim, mani otajonim dunyoga kelishligimga sababchi qilgan, boqqan, katta qilgan, endi xizmatini qilaman deganimga boshqa xonadonga kelin qilib berib yuborgan. Otajonimni xizmatini qilolmaganman. Maylimi do'zaxga kirib otajonimni xizmatini qilay desa, Alloh hayo qilibdi. Farishtalarga buyruq beribdiki, jannatiy qizni otasi bilan birga jannatga kirgizgan. Buning uchun og'zimiz bekor bo'ldimi? Ko'p ko'p zikr qilaylik. Zikr, subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, astag'firullohni ko'p aytaylik. Mana o'ng yelkamizda o'ng farishta, chap yelkamizda chap farishta o'tiribdi. O'ng yelkadagi yaxshi narsalarni yozadi, chap yelkadagi gunohlarni yozadi. Yana gunoh qilib qo'ysak, o'ng yelkamizdagi farishta 6 soat bundan iltimos qilar ekan. Yozma, yozma, tavba qilar, yozma, tavba qilar. 6 soat gunohimiz yozilmaydi ekan. Allohning mehribonchiligini qarang, rahmdilligini qarang. Allohning qudrati cheksiz. Uning uchun men mana noligan odamlarni ko'rsam hayron qolaman-da. Duo bor-ku. Duo bor-ku. Allohni ko'rib turganday qilib so'rang. Ey Robbim, men seni ko'rmasam ham sen meni ko'rib turibsan-ku. Boshimga shunday mushkul tushib turibdi. Paloncha narsani 100 marta aytsa pismadoncha bo'ladi. Allohning bu ismini aytsa bunday bo'ladi. Hamma narsaga yechim bor. Mana insonlardan so'ray, kimni yaxshi ko'rasan desa, "Voy, nevaramni yaxshi ko'raman, bolamni yaxshi ko'raman, erim tashlab ketdi, erimni yaxshi ko'raman." Yo'q, kimni yaxshi ko'rasan desa, "Ey Robbim, seni yaxshi ko'raman birinchi navbatda. Yig'lasam faqat sen uchun yig'layin. Ko'z yoshlarimga faqat sen arziysan." Keyin kimni yaxshi ko'rasan desa, Rasulullohni yaxshi ko'raman. Jonim fido bo'lsin Rasulullohga, ota-onam fido bo'lsin Rasulullohga deb sevmaganimizcha iymonni lazzatini totolmaymiz. Iymon nima, islom nima bilmay o'tib ketamiz. Payg'ambarimizni oldilariga. Bir shunday odamlar to'planib keldida, "Qani," dedi, "namoz o'qi deyapsiz," dedi, "men oxir zamon payg'ambariman deb aytyapsiz," dedi, "bizga mo'jiza ko'rsating," dedi. Payg'ambarimiz nima mo'jiza ko'rsatay dedi. Oy to'lib turibdi, "Shu oyni ikkiga bo'lib beringchi," dedi. Payg'ambarimiz shunday muborak qo'llarini oyga shunday ishora qilib, shunday qildi, oy ikkiga bo'lindi. Shunday bir bo'lagi bordi, orqaga, tog'ni orqasiga berkindi. O'sha narsani ko'rib ham ko'pchilik ergashmadi. Mana hozirgiday odamlar bo'lganda, "Kim borib kirib ketdi?" degan odamlar. "Rasululloh bizni sehr qildi, ko'zimizni bog'ladi," dedi. Lekin boshqa shaharlardan karvonlar kirib keldi. Ulardan so'radi: "Sizlar kecha rostdan ko'rdilaringmi oy ikkiga bo'linganini?" dedi. Ular guvohlik berdi: "Biz ham ko'rdik," dedi. Endi qarang, 14 asr o'tib Amerika olimlari oyga chiqyapti. Shunday qarayapti, oyni o'rtasida yorug'i bor, uni hech kim hech narsa bilan yorolmaydi. Shunday qarayapti, hadis bor, payg'ambarimiz qo'llari bilan yorgan. Hamma o'sha chiqqanlar hammasi islomni qabul qildi. Ana payg'ambarimiz 14 asr oldin "Ro'za tutinglar," dedi, "sog'lom bo'lasizlar, farz," dedi. 14 asr o'tib Germaniya olimlari ro'zani ustida tadqiqot o'tkazdi. Tadqiqot o'tkazuvdiki, ro'za tutgan odamni rak kletkalari quriydi ekan, rak kasaliga chalinishi kamroq bo'ladi ekan. Qarang, hamma narsa ilmda isbotlanyaptida. Payg'ambarimiz bilan shunday biz uchun urdilar, tishlarini sindirdi, boshlarini yordi, ustiga tuyani ichak-chog'larini olib kelib to'kdi. O'shanday kunlarni birida payg'ambarimiz shunday yo'lda ketayotgandi, oldidan bir baquvvat gavdali yigit chiqdi, Rukkona degan yigit. Hali Rukkonaga aytdi: "Ey Rukkona," dedi, "sen qara, baquvvatsan, gavdalisan, meni mana uryapti, toshbo'ron qilyapti. Kel, sen islomni qabul qil, men oxir zamon payg'ambariman, meni oldimda meni himoya qilib yurgin," dedi. Haligi shunday payg'ambarimizga qarab: "Men qanday bilaman," dedi, "sizni," dedi, "oxir zamon payg'ambari ekanligingizga?" dedi. "Mo'jiza ko'rsating," dedi, "keyin sizga ergashaman," dedi. Shunda bir soyni bo'yida katta daraxt o'sib turuvdi. "Ana shu daraxtga borib, 'Rasululloh senga salom aytdi' desang, daraxt guvohlik beradi," dedi. Hali Rukkona degan yigit "Qanday qilib daraxt bo'lsa u?" dedi. Shunday ustidan kulganday bo'ldida, daraxtga borib: "Ey daraxt, Rasululloh senga salom aytdi," devdi. Shu daraxt bu chetga silkindi, bu chetga silkindi, butun ildizi bilan yerdan qo'parilib, ildizlarini sudrab sudrab payg'ambarimizni oldilariga kelib: "Assalomu alaykum, ya Rasululloh," deb tilga kirdi. Bu narsani ko'rgan hali Rukkona degan yigit dirillab qoldi. "Ya Rasululloh, ayting, daraxt joyiga borib tursin, ishondim oxir zamon payg'ambari ekanligingizga," dedi. Shunda payg'ambarimiz: "Va alaykum assalom, ey daraxt, bor, joyingga borib tur, jannatda men bilan birga bo'lasan," dedi. Hali daraxt yana ildizlarini sudrab sudrab borib joyiga qadaldi. Xudo xohlasa, hammaga umralarga, hajlarga borish nasib qilsin. Makka shahrida daraxt masjidi haliyam bor. Hammani ko'zi bilan ko'rishligini Alloh taolo nasib qilsin.